Eksiyelerimizi devamlaştırmaz, hürmetli vatandaş. Bugün Çislağ işkimen 22. ayının 14. günü. Endiki mavzu mundak vatandaşın. Uruş işlerine faydasız mı? Rusya, Cungu'nun harbi işla kollanış cihette, yoki harbiy ishlar kechiringlar qurollanish jihatda Rossiyaga yordam qilishini iltimos qildi. Mavzuli xabar 3-ayning 14-kuni Jungo nazar tor betida e'lon qilindi. Xabar bunday boshlanadi. Jungo nazar tor betining muxbiri Lakning tarjima tahrirligida 11 sonli xabar. Reuters xabar qilib bunday ko'rsatdi. Angliya pul muomala gazeti ve Washington pochtasi gazeti yakshanba kuni Amerika amaldorlarining so'zlaridan naql keltirib bunday ko'rsatdi. 2-ayning 24-kunidan boshlab Ukrainaga tajovuz qilib kirgandan beri Rossiya Jungoning harbiy aslahalar yordam berishini izchil talab qilib keldi. Bundan sal burun Aqsaray mundaq ko'rsatdi. Amerika davlat bexatarligi maslahatchisi Jack Sullivan haftaning 1-kuni Italiyaning Rim shahrida Jungoning tashqi ishlar amaldori Yang Jiechi bilan ko'rishdi. Mushu bir abzasga diqqat, hurmatli vatandoshim, sizdan iltimos qilaymanmi? Mushu bir abzasga diqqat qilmang. Rossiya Ukrainadagi harbiy harakatini alohida harakat deb atadi. Jungo Rossiya bilan bo'lgan hamkorlikni kuchaytirdi. Chunki Jungo kishilik huquq va bir turkum yana boshqa masalalarda G'arb davlatlarining qudratli besimiga duch keldi. Yana bir o'qib Rossiya Ukrainadagi harbiy harakatini alohida harakat deb atadi. Jungo Rossiya bilan bo'lgan hamkorlikni kuchaytirdi. Chunki Jungo kishilik huquq va bir turkum yana boshqa masalalarda G'arb davlatlarining qudratli besimiga duch keldi. Beijing Rossiyaning Ukrainaga hujum qilishini ayblamadi yoki uni tajovuzchilik deb atamadi. Balki Ukraina Rossiyaning masalalarini suhbat orqali hal qilishga haydakchilik qildi. Balki Jungo Ukraina Rossiyaning masalalarini suhbat orqali hal qilishga haydakchilik qildi. Aqsarayning davlat bexatarligi komiteti bu to'g'rida baho berishni rad qildi. Washington pochtasi gazeti bunday ko'rsatdi. Amerika ahvoli ochiq bo'lmagan amerikalik amaldorlar kechiringlar Namı ameli ahvali yoki amaldorning ameli yoki nami ochiq bo'lmagan amerikalik bir nafar amaldor Rossiya talab qilgan harbiy qurol-yarog'larning xillari yoki buningga munosabatli Jungoning qaytirgan javobi to'g'risida ochiq tushuntirish bermadi. Demak, Rossiya qurol-yarog' berasan deb Jungoga talab qo'ydi. Buni amerikalik amaldor shundoq dedi. Lekin Washington pochtasi gazeti aniq tushuntirib bermadi. Yaqinda yozgan xabarda masalan James Sesto muxbir yaqinda yozgan xabarda CNNning muxbiri bunday ko'rsatdi. Amerikaning bir nafar yuqori darajalik amaldori menga bunday dedi. Rossiya Ukrainadagi harbiy ishlarga Jungoning yordam berishini iltimos qildi. Rossiyaning iltimos talablari jumladan odamsiz aeroplanni o'z ichiga oladi. Bunday yordam agar Jungo Rossiyaga shunday yordam berishga qo'shiladigan bo'lsa, Jungo urush maydonida ta'sir paydo qilishi mumkin.
hem de Cungo, Rusya, Amerika Qo'shma Shtatlari ve NATO'ni bu urushni qo'llash jihatda qarama-qarshi taraflarga aylantirib qo'yishi mumkin. Murakkablik vatandosh. O'sha holda talab qildi Rossiya, agar Cungo bu qurol-yaroqlarni, harbiy qurol-yaroqlarni Rossiyaga beradigan bo'lsa, o vaqtida NATO'ning pozitsiyasiga o'zgarish bo'ladi, Amerika Qo'shma Shtatlarining pozitsiyasiga o'zgarish bo'ladi, Rossiyaning pozitsiyasiga o'zgarish bo'ladi. Şoňa Cungo'nun pozitsiyasi o'zgargan bo'ldi. Jahon ana shunday munosabatlar doirasida ko'p qoldi.